Assalamu alaykum. Men bugun sizlarga turetski katalik quymoq ko'rsatib bermoqchiman. Video tagiga retseptlarini yozib qo'yaman. Juda ham oz narsa ketadi bunga. Katil bilan tuxumni va pista yog'ini hammasini birga aralashtirib olamiz. Tuzimizni, shakarimizni buni ichiga mana shakar solyapman. Buni ichiga men quritilgan yopis qo'yib yubordim, achchiq qalampir qo'yib yubordim. Разрыхлитель қоямын хәзер. Бұларды һәммәсен қойып тұрып, мен бір чимдім тұз қойып барамыз. Қара мұрт соварсалар ам болады. Бұны хәзер мен һәмме жерде қойып алып, яхшы аралаштырып тұрып, инекен үстіге унды салып, сәл қойыроқ қыламыз. Бұл халиге біз өзбек құймаларға ұқсап суы болмайды, сәл қойыроқ болады. Бұл бір пішірімлік, нон-үштеде бір пішірімлік қылып ешілер мүмкін. Hammasini yaxshilab aralashtirib olib, topeklarga ozgina bir tomchi yog' quyib yuboringlar. Mana hammasini to'kib olamiz. Bir martada pishirib yegani bu, bir pishirimlik aytganimdek, hozir topon to'ldirib ishib chiqadi. Qopqog'ini masalan yopib qo'yinglar. Mashina bo'lib teshik-teshik bo'lib ishib chiqish kerak. Uy qattiq bo'lsa ham yana ham yaxshi bo'ladi. Pasaytirib qo'yinglar gazni, pastda pishish kerak. Mashina bo'lib teshik-teshik bo'lib chiqqandan keyin o'sha qopqonni ochib qo'ysanglar ham bo'laveradi. Sekin pastda pishish kerak, gazinglar past bo'lishi kerak. Mana pishib bo'ldi. Pishgandan keyin xohlasanglar asal, xohlasanglar sariyog', nima xohlasanglar suypab yeyishlar mumkin. Bu yerda turklar masalan sliv chinmasi suypab yeyishadi. Yoqimli ishtaha.